Yangi Hayot tumanida Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida Men ham ko'chat ekaman aksiyasi hamda bahoriy yangilanish va qadriyatlar timsoli bo'lgan Navro'z sayli tashkil etildi. Mazkur tadbirda xalqona chiqishlar, rang-barang folklor dasturlari va bayramona tomoshalar namoyish etilib, ishtirokchilarga unutilmas kayfiyat bag'ishladi. Ushbu tadbirda Toshkent shahar hokimi, Ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i, prokuratura, shuningdek boshqa hamkor tashkilot va idoralar rahbarlari va xodimlari faol ishtirok etdilar. Aksiya doirasida tumandan 5 gektar maydon ajratilgan bo'lib, ushbu hududda jami 2000 dan ortiq qirim qarag'ayi, lola daraxti, qayin, shumtol, zarang, sovun daraxti hamda qayrag'och ko'chatlari ekildi. Qayd etish joiz, 2026-yilda Yashil makon loyihasining yangi mavsumi boshlangandan buyon poytaxt bo'ylab 236 mingdan ortiq ko'chat ekildi. Ularning 117 mingdan ortig'ini manzarali daraxtlar, 28 mingdan ortig'ini mevali daraxtlar, 13 mingdan ortig'ini butalar va 12 mingdan ortig'ini boshqa turdagi ko'chatlar tashkil etdi. Hamma jamil-jam bo'lib, bir yoqdan bosh chiqarib, mana shunday manzarali daraxtlar ekyapmiz. O'zimizdan keyin kelajak avlodga yaxshi bog' qoldirish hammamizning maqsadimiz. Mamlakatimiz bo'ylab davom etayotgan ushbu ezgu tashabbus nafaqat yurtimiz ekologiyasini yaxshilashga, balki yashil hududlarni kengaytirish hamda kelajak avlod uchun sog'lom va musaffo muhit yaratish yo'lidagi muhim qadam sifatida alohida ahamiyat kasb etmoqda.